Akalar, assalomu alaykum. Tanjonlar sog'mi, yaxshimisizlar? Ishlayim bo'lyapti. Bugun 23-iyun sanasida yangi siloslarimiz keldi. Hamma ko'k, g'o'r silos suvi chiqib ketadi akalarga, akalar tayini ko'rsatib qo'ying operator. Suvi вообще chiqmaydi. Taroqlarimiz doni ko'rinmaydi, doni yo'q. Lekin mardaylari bor, tuxumi holatda o'rilgan mardayli silos akalar. Cheklanmagan miqdorda bor. Объём ni ko'rsatib qo'ying operator. Siloslarimiz zo'r. Adresimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani, Yozyovon tumanining katta ko'rigidan Qo'qon yo'nalishiga yurganda o'ng qo'lda 3-точка. Ismimiz Muhammad Rizo. Bitta reklama bannerlar ko'rsatib keling. Akalar, bizda bitta qopli emas, naval siloslarimiz ham sotiladi. Vodiy bo'ylab shopar akalarimiz xizmatda. Naval siloslarda ham el qatorida arzonroq qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi telefon raqamlariga bog'laninglar. Biz xizmatdamiz 24 ga 7. Свет lar tushirib qo'yganmiz. Xudo xolasi endi qachon kelsalar ham xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stlarga borib qo'yinglar. Biz xizmatdamiz. Laykni bang'iratinglar.